biz hozir marketing bo'limining rahbarini oldamiz. Qanday qilamiz? Zo'r. Shaxs aka, marketing mutaxassisining kayfiyati nima ko'taradi? Marketing mutaxassisining kayfiyati ana shu go'zallik, hamma bolalarning formada bo'lishi, xursandchilik, har doim shu brendimizni, kompaniyani rivojiga o'tishun, men shu joyda ishlayman, men shu joyda o'qiyman degan narsa meni kayfiyatimni ko'taradi. Kayfiyatingizni ko'taradi. Gap yo'q, zo'r. Unicorn zo'r. Hammaga omad. 9 ketdik. 1 2 3. Qizlar, assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyatlar qanaqa bo'lyapti unicorn? Bo'ladi, yaxshi. To'g'rimi? Endi IT sohasiga qanday qilib paydo bo'ldi o'sha qiziqish? Men bu sohaga opam olib kirganlar, opam o'zi programmistlar. Men kichkinaligimdan o'sha sohada Counter Strike o'ynaganman. Xo'p, yana qanaqa o'yinlar o'ynagansiz ko'proq? Ha, Motor Combat. Da, chunki kichkinaligimda kompyuter bor edi. Mortal Kombatda qaysi o'sha giroy, ya'ni qahramon bilan o'ynashni yaxshi ko'rasiz? Так, o'sha pat Jackie Chan edi. Да. Jackie Chan. Вы говорите на каком вообще? Без разницы. Без разницы. На китайском можете? Нет. 你挑选的名字。Повторяем. 你挑选的名字。 Давайте на корейском лучше. Давайте. 안녕하세요. Анё. Анё. 1 2 3. Unicorn. Впереди. Нет. Вместе нужно сделать. 1 2 3. Unicorn. Впереди. Круто. Hammani ko'p-ko'p taklif qilaman. Stop. Hammani cateringga chaqiramiz. Hamma o'sha shirinliklardan tanovul qilsin. Go. Ertadan nonushta qilmadingizmi deyman? Yo'q, qatta qilaman. Unicorn haqida bitta 4 qator she'r. Ya, bilmas ekanman. Ayqiraman tog'lar bag'rida. Gumburlagan sado keladi. Unicornning otash qahrida Bolam degan sado keladi. to'ppa-to'g'ri. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, yaxshi. Ismingiz? Abdulaziz. Hozir meni ko'rib turibsiz. Tashkilotchi ekansiz. Siz tashlayapsiz. Bitta joyda ishlaymiz aka deb yuboraman-da. Ana videodagilar noto'g'ri tushunadi. Uchalamiz pastda yana birga yuramiz. Assalomu alaykum. Unicorn loyihasini bitta so'z bilan ifodalang. Unicorn loyihasi juda buyuk bir loyihalardan biri hisoblanadi. Bu yaxshi imkoniyat, chunki men degan, o'qiyman degan insonga bu yaxshi bir imkoniyat hisoblanadi. IT bu juda zo'r. ITni o'rganish bu hammadan emas. IT bu ilmlilar, Steve Jobslar avloddan, Steve Jobslar, yana kim? Robert Kiyosakilar, yana va boshqa allomalarning bir ajoyib bir kasbi hisoblanadi. Unicorn loyihasini bitta so'z bilan ifodalang. Unicorn zo'r. Great. Imkonli. Uzr. Hello. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Inglizcha, ruscha, o'zbekcha, O'zbekcha. fransuzcha. Ha, yo'q. Qanaqa ma'lumotlar bor sizda Unicorn haqida? Unicorn bu asosan hozirda yoshlarga moliyaviy tomondan qiynalayotgan, yo'lida to'siq bo'layotgan yoshlarga ajratilgan imkoniyat. Eng katta imkoniyat. Bu dasturlash IT sohasidagi eng katta imkoniyat biz uchun. O'zi saralash bosqichi qanaqa bo'ldi? Qiyin bo'ldimi? Nimalar bo'ldi saralash bosqichida? Asosan matematika va o'sha dasturlashga kerak bo'ladigan asosiy logika bo'yicha masalalar tushdi. Mana shu o'rtacha qiyinlik darajasi o'rtacha bo'lgan masalalar tushdi. Mana shu masalalarni yechgan yuqori ball olgan bolalarni qabul qilishdi faqat. Umumiy bosqichda 5 ta bosqich, shundan hozir 3 ta bosqich o'tildi. Yana 2 ta bosqich yana 1 oy ichida o'tilishi kutilmoqda. Hozir qaysi bosqichlar bo'ldi? 4-bosqichdamiz hozir. Nima bosqich bu? Bu foundation 1 oylik kurs. 1 oylik kurs, ha? Xo'p, demak men hozir matematiklar o'zi orasida o'tiribmanmi? Ha, matematika, asosan matematika. Asosan matematiklar. Matematikadan savolim bor. Bemalol qo'ldan. Oddiy o'sha 4-sinf mavzu 4-sinfga to'g'ri keladigan. Xo'p. Avtobus ketyapti. 5 ta bekat bor.
Birinchi bekatda bir kishi mindi. Ikkinchi bekatda yana bir kishi mindi. Uchinchi bekatda biron kishi minmadi ham, tushmadi ham. To'rtinchi bekatda bir kishi chiqdi-yu, bir kishi mindi. Beshinchi bekatda yana bir kishi chiqdi. Savol. Haydovchi, shofyor ismi nima? Guvohnomasi yozilgan. Guvohnomasida yozilgan? Ha. Komiljon. Komiljon? Nimaga Komiljon? Mening ismim Komiljonda. Siz ismingiz Komiljon. Bularning ismlari Komiljon, shuning uchun Komiljon ekan. Siz nima deb o'ylaysiz? Men Savolni tushundingizmi? savolni tushundim. Qaytaringchi. Avtobus dedingiz, avtobus ketyapti. Men emasdim. Avtobus ketyapti. Ichida odam bormi yo'qmi? Odam yo'q. Odam bor edi. Bitta 5 ta bekatga to'xtadi deyapsiz. Birinchi bekatda bitta odam chiqdi. Keyin ikkinchi bekatga yurdi. Ikkinchi bekatda yana bitta odam chiqdi. Nechta bo'ldi odam? Ikkita bo'ldi. Lekin ichkarida haydovchi ham bor edi. Chunki haydovchi bo'lmasa, to'g'ri. Xo'p, 3-bekatda bir kishi chiqdi-yu, bir kishi tushdi. aha. 3-chi bekatda bir kishi chiqdi-yu, bir kishi tushdi. Ya'ni 3 ta odam qoladi baribir. Yo'q, 2 ta odam qoladi. Chunki ikkinchi bekat bilan 3-bekat kompensatsiyalanadi. 4-bekatda? 4-bekatda odam chiqmadi. Shunaqa Odam chiqdimi, tushmadimi? chiqmadi. Chiqmadi. Xato javob chiqdi. 5-bekatda tushdi. Savol. Bitta odam qoladi unaqa. Haydovchining ismi? Haydovchining ismi birinchisi bo'lsa kerak. Bilmadim. Ha, bu hazil savol edi. Aytchi, mutaxassisning kayfiyati nima bilan ko'tariladi? Nimadan? Shirinlik yeyish bilan. Shirinlik yeyish bilan. Bo'lmasa shirinlik yeyishga boramizmi? Xudo xolasa boramiz. IT mutaxassislarining kayfiyati qachonki o'sha ish bajaradigan bo'lsa, o'sha ishni rezultatini, natijasini chiqarganda juda xursand bo'ladi. Oxirgi marta natija bo'lgani nima bo'lgandi sizda? Qanday binarida 10 likda son kirdasiz keyin binarida chiqaradigan nimani chiqardim. O'sha men uchun katta yutuq bo'ldi hozirga.